Assalomu alaykum. Londondagi studiyada Feruza Rahmon. Bugun Parijda O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi uchun muhim kun. O'zbek bokschilari o'zlarining final janglarini boshlashadi. Hasanboy Do'smatov 2 karra Olimpiada chempionligi uchun ringga chiqadi. Parij yozgi Olimpiadasida jami 5 nafar o'zbek bokschisi o'yinlarning sovrinli o'rinlariga da'vogarlik qilib turishibdi. Parijda dunyoning biror bir ishtirokchi davlati bunga muvaffaq bo'lmagan. O'zbek bokschilari o'zlarining eng zo'r natijalarini 2016-yilgi Rio yozgi Olimpiadasida qayd etishgan. O'shanda kumush va bronzalar qatorida o'yinlarning 3ta oltin medalini qo'lga kiritishgan. Umum jamoa hisobida ham barchani ortda qoldirishgan. Ular Riodagi tarixiy yutuqlarini Parijda yangilay olishadimi? Men bugungi ilk final jangi arafasida o'zbek bokschilarining Parijdagi ishtiroklarini yaqindan kuzatib borayotgan o'zbekistonlik eng nomdor bokschilardan biri Ruslan Chagayevga bog'landim. Ustimga boruvdim, ustimga shunaqa polfinal, ketvirtfinal, polfinal ko'rganman. Keyin ish bilan sal namaroq ketdim. A tak bo'lardi, ko'rdim, naqa trenerlar bilan, главный trener bilan gaplashganmiz, nima qilganmiz, shu bilanmiz o'g'ini ko'rib, joylarni ko'rib, nima qilib shu mutoqiga borib, razvalkaga kirib, mana bolalar bilan uchrashib, nima qilganman, конечно. Ruslan, bolalarning kayfiyati qanday endi? Olimpiada chempioni bo'laman degan kayfiyatmi? Конечно. Bolalarda nastroy kuchli, hammalar shunchun, xudo xolasa aytibman, bolalarni ko'rib, ashiga aytibman, biz inshaalloh shu 5 ta oltin medal ham bo'lishi mumkin, inshaalloh. O'zbekistonlik bokschilardan qay birini jangi sizni tan oldirdi shu paytgacha, Ruslan? Bittasini manka yaxshi bokschilar bo'ladi deb ayta olmayman. Nimaga desangiz, hamma bokschimiz hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi unga zo'r rezultat hozir qilishdi. Shuning uchun menimcha bu yomon, bu yaxshi deyish mumkin emas. Hamma bokschilarimiz zo'r va terma jamoamiz juda kuchli bo'lyapti hozir, xudo xolasi. Endi Ruslan, mana Parij yozgi Olimpiadasida jami 5 nafar o'zbekistonlik bokschi yarim finalga chiqdi. Kamida 5ta bronza medali degani bu. Dunyoni qolgan biror bir ishtirokchi davlat bunga muvaffaq bo'lmadi. Ular allaqachon birinchi o'rinni egallab, peshqadam mavqeida yarim final janglarini, final janglarini davom ettiryapti. Siz uchun qanchalik kutilgan edi bu yo kutilmagan bo'ldi, Ruslan? Yo, to'g'risini aytsam, kutilmagan desam bo'lmaydi. Biz o'zbek boks komandasi juda kuchli hozirgi. Shuning uchun menimcha oldin o'ylardim, kamida 2ta oltin medal bo'lishi kerak edi. Hozir misol nega qarayapman, xudo xohlasa shu 5ta sam bemalol nima 5ta medal ham bo'lishi mumkin, xudo xohlasa. Потому что bunday qarasangiz, hamma bolalar eng kuchli nimalarda soperniklarda уже nega ketvirtfinal, polfinallarda yutib olgan. Bu olimpiada nimasi sal boshqacharoq bo'lyapti. Oldin misol polfinal и final har veslarga bir xil bo'lardi-da. Полуфинал бір күн болады, кен финал мысалды. А хозыр битті веста бүгін полуфинал болды, кенчі веста ертеге, үчінчі веске ілгәрі күні мысал биттасы бүгін ютады. Кен а бошқалар, мұна күн күшкері ертеге, индіңге, күн күшкері мәнікі жәнді. Ашы күйін ашын нарсан, демоқчы ман. Mana siz terma jamoani kuchli bo'layotganini alohida e'tirof etdingiz va yana o'zingiz ham ta'kidlab o'tganingizdek, o'zbekistonlik bokschilar yarim finalgacha, finalgacha bo'lgan janglarda dunyoni eng nomdor, sovrindor, jahon chempionlari bo'lgan yoki jahon chempionati sovrindorlari bo'lgan, Yevropa chempionlari bo'lgan bokschilarni yengishga muvaffaq bo'lishdi. Sizning nazaringizda o'zbekistonlik bokschilarni, o'zbek boksini, bugungi o'zbek boksini kuchi nimada, Ruslan? Bu bir kunda bo'lmaganda, masalan 1991-yilda markan nima O'zbekiston nima mustaqillik bo'lgandan keyin boks nima bo'lib ketdi O'zbekistonda, rivojlanish bo'lishni boshlagan. 92-yilda bolalar borishgan markan olimpiadaga 90-96-2000 shunday qilib sekin-sekin naka o'sganda qanaqadir тренировкалар өзгерілген, немалар өзгерген. Ген, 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 қозымды қарасыз, бұры доғаласыз шу. Иншалла, 5-ті олтын медал болады бізді, иншалла. Қозым, әнгі правительство, көп нама кілепті, шаралқы берепті, бақшорларге, спортшыларге, да, демоқчы ман. Олдын, оны қабу маген, қозыр, оны қалепан, қозым, нама олимпиадген келіп, қарасам, мағы, өзіміз боқшыларге, отдельное питание обкелишь, напиткалар, ну, скажи, ош, нама, олимпийский деревня, да, ош, нама, как обкелишь, болларге, нака, отдельный укат, казалар, нама, лад, вот, нака, йога, вот, нака, вообще, нака,
o'ylamardi ham shu shunaqa bo'lishi mumkin. Bilasizmi? Hozir ko'p narsamni ham bolalar ham musobaqaga borishyapti, nimalar. Ko'p nima praktika bo'lishi kerak, musobaqaga borish, tam bittasi bilan urushib, keyin ikkinchisi bilan, uchinchisi bilan. Shun nimada boksyor o'sadi. Tushunyapsizmi? Bizda o'zimiz nimaga bo'lmagan, kam chiqqanmiz, musobaqaga unga pul yo'q edi, sharoit yo'q edi unchalik. Hozir sharoit yaxshi, xudoga shukr, shuning uchun bolalar o'shyapti, yaxshi sportchilar bilan urushyapti, i как opt o'shyapti da ularda. I yaxshi bolalarga trenerlar yaxshi nima chiqyapti da bizda. Ruslan, siz O'zbekistonning eng mashhur, eng nomdor, eng sovrindor, dunyoni manaman degan bokschilarni yenggan bokschisiz, havaskor boksda Ruslan. Professional boksda ham. Endi final janglari oldidan o'zbekistonlik bokschilarga nimalarni tilab qolgan bo'lardingiz? Ringda ko'proq nimalarga e'tibor berasiz? Nima qilsa sizningcha g'olib chiqa olishadi Ruslan? Ularda bilasizmi, ularda o'z trenerlari bor, ular shunaqa darajaga olib borishdi. Shuning uchun men ularga faqat omad tilayman, aytaman, faqat omad. Trenerlari hamma yo'l to'g'ri qilishyapti. Shuning uchun bolalar shunaqa darajaga yetdi. Faqat omad tilayman bolalarga. Ularda hamma yo'l bor, boshqa. Kuch bor, manaqa texnika, maktab, hamma yo'l bor. Biz bolalar eng kuchli sportni O'zbekiston bo'lyapti shu nimada, olimpiadada boks bo'yicha eng kuchlilari. Shuning uchun ularga faqat omad tilayman.